Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Alloh o'zingdan qul ochib so'radim. Alloh o'zing karami kengsan, o'zing har ishga qodirsan, Alloh. Allohim Firzoxon nurmatlani, Allohim tani jonini sog' umrini uzoq qilgin. Rizqini ulug' qilgin, o'zing g'oyibidan halolidan yetkazgan ishlari kasb-qorlarni o'zing omadini, darini, rivojlarini bergin, Allohim. Yüzleri yorug' bo'lsin, tunlari uzun bo'lsin, ishlari o'ng bo'lsin, Alloh jonim. Nimaki o'ylagan, o'y niyat maqsadlar bo'lsa, o'zing yetkazgan, Alloh jonim. Loyim manashatlarga kelib, Kabatullohni tavob qilib, hojona bo'lib yurishdi, o'zing nasib ro'z aylagin. Loyim oilalari bilan tinch bo'lishsin, sog'-salomat bo'lishsin. Farzandlari, onalarining onalari, loyim farzandlarining rohat farog'atini ko'rib yurishsin, loyim. Ey Allohim, Allohim, yana bir bor chaqirdim, Firuzaxon, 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 men chaqirdim, Alloh.